Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Mana biz krashnilar chiqarishni boshladik. Kimgadir shunaqa krashnilar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. O'zimiz chiroyli qilib tayyorlab beramiz. 31lik, qalinligi 2. Kimgadir shunaqa krashnilar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Kotel xizmatlarimiz ham bor. Krashnilarni ko'p tayyorlayapmiz. Kimgadir aqlli kotellar kerak bo'lsa, chiroyli qilib xom holatda ham tayyorlab beramiz. O'zimiz hammasi miya, piya, motorgacha tayyorlab jo'natib yuboramiz, o'zi yig'ib olaveradi. Keyin bizda bitgan kotellarimiz bor. Kimgadir shunaqa kotellar kerak bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Chiroyli qilib xom holati va bitgan holatga ham tayyorlab beramiz.